ko'p gapiradigan onani ularga nima keragi bor? Insonlar bor, umid bilan yashaydi. Sen shunchaki marani odamisan. Bu menga yoqmadi. Mana men maraman. Lekin sobiq xotinimni shaxsan o'z qo'li bilan qo'l qo'ygan, gapirgan roziligi bor. U hech narsani o'zgartirmaydi. Siz uyni sotib, pullarni sobiq xotiningizga yoki farzandlaringizga bermagansiz-ku. Oyijon. Dadang bu yerga kelganimni bilmaydi. Nima? Balam, bola jonim, otang sendan kechdi. Nega men ulardek bo'la olmadim? Men otam. Men jinoyat qilganimni eshitdim. Yuragi dosh bera olmay o'lib ketdi. Nima qilib bo'lsa ham onamga xabar berishim kerak. Bu yerdagi odatlarni men aytaman. Senlar esa bajarasanlar.